Butun jahon bolalar kuni munosabatlari bilan Buxoroning diqqatga sazovor joylari moviy rangda porladi. Bir vaqtning o'zida tarixiy obidalar va shahar markazidagi zamonaviy binolar mana bunday nur tarata boshladi. Mazkur sana 1954-yil Birlashgan Millatlar Tashkiloti tomonidan Butun jahon bolalar kuni deya e'tirof etilgandan buyon 20-noyabr bolalarga e'tibor va g'amxo'rlik ko'rsatish maqsadida dunyo miqyosida keng nishonlanib kelinadi. U dunyo bolalari o'rtasida o'zaro do'stona munosabatlarni yaxshilash va mustahkamlash uchun ham xizmat qilishi belgilangan. Aksiya uchun moviy rang tanlanganda ham o'ziga xos ma'no bor. Bu rang xalqlar orasida do'stona munosabat ramzi sanaladi. Aksiyadan maqsad jamoatchilik e'tiborini bolalar huquqlarini ta'minlashning dolzarb masalalariga qaratish, ularning farovon hayoti uchun kattalar mas'ul ekanini yodga solishdir. Bolalarni asraylik, zero ular kelajagimiz egalaridir. O'tkirbek Sobirov, Sardor Bekmurodov, Teleinternet informatsion dasturi uchun Buxorodan.